Olib keling dedi. Onamga bunday qarasam, ko'zlari yalt yalt qildida, o'g'lim, ha, agar bozoringiz yaxshi bo'lgan bo'lsa, biror shiq to'rg'ama shashlik olib keling. Qandaydir tilim ichiga ta'mi kelib qoluvdi. Tashqariga chiqib dod deb yig'ladim, qora aka, ha? 40ga kirayotgan bo'lsam, biror marotaba onam shashlik yegim keldi, o'g'lim olib kel demagan ekanlar. Nimaga? Peshana teri qilib topayotgan pulini, qiynalib topayotgan pulini menga yedirib qo'ymasin deb aytmayotgan ekanlar deb dod deb yig'ladim. Biz onamizchi aytyaptimi? Ha, o'zimizdan bechora yasab olsak, qayerda aytsin? Bechora pensiyasini ham plastikda bo'lib, "Men o'g'lim" deb berayotgan bo'lsa, ha, shu pensiyaga bo'lsa ham, plastikka bo'lsa ham, bir dona bo'lsa ham shashlik yoki somsa olib kelib bermasak, bola bo'lib nima qilyapmiz o'zi? Agar taom ham yediralmasa, hech bo'lmasa xizmat qilsin deblar. Agar xizmat ham qilolmasa, shirin so'z.